Okani mashinalari zo'r ekan. Aka, faqat tashamang. Bitta iltimosim bor. Nima? Orzu qilib yuraman, aka, anchadan beri. Nimani? Nexia 2ga o'tiraman deb. Aka, haydab ketib qolmasin deb to'g'rimda turibdilar. Yo, yo, aka, yaxshi. Yo, yo, yaxshi. Yoqadi lekin shu mashina. Yo, yo, zo'r, zo'r, aka. Zo'r. Havas qilaman. Aka ham ketib qoldilar. Tushmaydimi deyman bu. Aka, 1 minutda kelaman. 1 minut, aka, 1 minut. Zo'r bo'ldi lekin. Zo'r mashinada o'zi ham. Kiryapman, nariyoqdan kiraman. Yugurib keldilar o'zi ham. Aka, aytdim-u, havas qilaman. 5. Xafa emasmisiz, aka? Bo'ldi. Сухой tuman urmoqchimiz. Ha. Originali mana shu. Sheyx. 1 minut bu yoqqa keling. Urdingiz-ku buni? Hop. Ko'p tursa agar, ko'p tursa. Sasigan hid keladi. Voy, Aka. Hidi zo'r o'tiradi. Chiqib ketsin tutuni. Sasigan hid kelib qoladi. Sasigan hid kelib qoladi 100%. Ana endi aka zo'r o'tiradi. Hidi zo'r o'tiradi.